<göwe> assalomu alaykum aziz xitoy tilining sevimli ixlosmandlari bugun sizlar bilan darslarimizni davom etamiz har doimgidek sizlar bilan ustozingiz nigina lashe bugun sizlar bilan biz bir nechta ya'ni xitoy tilida eng ko'p qo'llaniladigan fe'llarni ko'rib chiqamiz demak xitoy tilida chi lay va hoy fe'llari chi bu bormoq fe'li lay kelmoq hoy bo'lsa qaytmoq fe'li demak ana shu fe'l so'z turkumiga mos so'zlar xitoy tilida qanday keladi ular yordamida qanday gaplar tuziladi bugun sizlar bilan ko'rib o'rganib chiqamiz demak avval mazkur so'zlarni yaxshilab talaffuz qilib olamiz o'ylaymanki xitoy tilida talaffuzlar yodingizdan chiqmadi to'nlarga qo'yib talaffuz qilishni o'qishni albatta bir necha marotaba takrorlayapmiz bunda hech qanaqa muammo yo'q deb o'ylayman va hozir e'tiboringizga e'tiboringizni mazkur so'zlarga qarataman demak tushi tshi bu xitoy tilida bormoq degani ya'ni biror bir joyga bordim boraman bormoqchiman deb gap tuzayotganimizda ana shu so'zdan foydalanamiz keyingisiga e'tibor qarating la ikkinchi tonda bu esa kelmoq fe'li xuddi shunday ya'ni kelaman keldim kelmoqchiman degan gaplarimizda aynan mana shu so'zdan foydalanamiz va nihoyat 3-chi ko'rib chiqadiganimiz sizlar bilan xoy, ya'ni qaytmoq qaytdim qaytaman qaytmoqchiman va boshqa bir necha usullarda gap tuzishimiz mumkin demak xitoy tilida de, deyarli har kuni bir necha marotaba qo'llaydiganimiz o'z ish harakatlarimizni o'z faoliyatimizni ifodalayotganda biz albatta mana shu fe'llardan foydalanamiz endi esa e'tiboringizni quyidagi so'zlarga qarataman agar yodingizda bo'lsa aytgan edim va bunga amal qilib ham kelyapmiz ya'ni har bir darslarimizni boshida kirish qismida har safar uchta to'rtta besh oltitagacha yangi so'zlarni o'rganib kelmoqdamiz ya'ni o'sha bugungi mavzuyimizga oid bo'lgan yangi so'zlarni berib boryapman o'ylaymanki albatta siz buni takrorlab yodlab irogliflarni yozib chiqmoqdasiz demak e'tibor bering mana shu so'zlar bugungi darsimizni yangi so'zlari asosan joy nomlaridan iborat ya'ni qandaydir ko'ngilochar joylar bo'ladimi biz ko'p tashrif buyuradigan joylar obyektlar xitoy tilida nomlanishini berib ketamiz chunki bugungi o'tadigan o'sha fe'l so'z turkumiga oid so'zlar bilan ya'ni bundan oldingi slaydda aytgan so'zlarim bilan mana shu so'zlar juda yam chambarchas bog'liq ya'ni biz biror bir joyga borayotganimiz biror bir joydan kelayotganimizni ifodalayotganimizda albatta joy nomlarini nomlanishiga murojaat qilamiz shuning uchun e'tiboringizni mazkur so'zlarga qarating demak birinchisi fan dien fan diyen fan dien bu restoran ya'ni xitoy tilida restoran fanni sizlar bilan o'rganib chiqdik taom degan edi ovqat ya'ni o'sha chi fan zo fan so'zlarida ovqatlanaman ovqat qilaman so'zlarida fanni o'rgangandik keyingisi esa diyen ya'ni obyekt ya'ni joy nomlarini uh, oldida de keladigan iroglif hisoblanadi demak birinchisi bizda de fandien misol uchun rungua fandien xitoy fan, uh, restorani uh, idali fandien italiya restorani to'g'rimi yaxshi keyingisi kafe guan kafe guan bu so'zlarni ham o'tdik kafe bu kofe ya'ni qahva degani guan bo'lsa bu albatta bu ham joy nomlari bilan birga keladigan so'z hisoblanar ekan kafe guan ya'ni qahvaxona yoshlar juda ham borishni yaxshi ko'rishadi biz ham yaxshi ko'ramiz to'g'rimi shuning uchun kafe guan bu qahvaxona degani keyingisi esa yun -dong chang h yundong, yundong bu sport ya'ni sport va sport bilan shug'ullanishni biz xitoy tilida yundong deb ataymiz chang bo'ladigan bo'lsa bu maydon ya'ni katta maydonlarga nisbatan qo'llaniladigan so'z yun chang sport maydoni xitoy tilida aynan ana shunday ataladi keyingisi esa chanshu chon ya'ni supermarket biz juda judayam ko'p tashrif buyuradigan mahsulotlar xarid qiladigan joyimiz hisoblanadi supermarket aynan buning xitoy tilida nomlanishi chashi bo'ladi keyingisiga e'tibor bering in xon ikkinchi tonda ya'ni bank bankka ham biz a, bir necha marotaba tashrif buyuramiz to'g'rimi har xil o'zimizni iqtisodiy muammolarimizni hal qilamiz aynan inhang bu bank degani xitoy tilida misol uchun inhang xitoy banki keyingisi esa yoji bu ham ikkinchi tonda yoji bu nima degani ekan pochta degani endi esa yuqorida berilgan so'zlarimiz ya'ni o'sha bormoq kelmoq qaytmoq fe'llari hozir sizlar bilan ko'rib chiqqan joy nomlarini fe'llari va o'tgan safar darslarimizda sizlar bilan o'rgangan o'sha grammatikalarni bir biriga biriktirib bir birida uh, uyg'unlashtirib gaplar hosil qilib o'rganamiz demak nimen douchi fandemma nimen touchi fandemma hammangiz restoranga <laughs> borasizmi <laughs> ya'ni ko'pchilikka murojaat qilib savol bermoqda nimentouchindm siz hammangiz restoranga <laughs> borasizmi <laughs> deb so'ramoqda thi ahamiyat bering bugun o'rganayotgan so'zimiz tchi bormoq fanden esa restoran keyingisi sizlar bilan o'rgangandik so'roq olmoshlarini bu yerda shimi shiho ya'ni qachon degan so'roq olmoshi ishtirok etmoqda nimen ya'ni ko'pchilikka nisbatan bu yerda esa birlikda kelmoqda ni shimi shihoh ni lai shm siz qachon supermarketga kelasiz Lai fe'li kelmoq degan shuning uchun bizda gapimizda bu yerda layni kelish kelmoq deb tarjima qilamiz keyingisi endi esa ho'y yordamida gap tuzish usuliga ham e'tibor bering vo huy dzya vo ya'ni men uyga qaytaman dya uy ho'y bo'lsa qaytmoq vo huy men uyga qaytaman endi esa tepada aytib o'tgan talaffuz qilgan so'zlarimizni inkor formasini ham ko'rib chiqamiz endi misol uchun chuyni biz bormoq degan bo'lsak bu chuy bo'lsa bormayman deb tarjima qilinadi sizlar bilan o'rganganimiz bu inkori bu yerda ham fe'ldan oldin kelib inkor formani yasamoqda me <to> me bu chi tu <to> suuan me me <the> bu chi tu <ability> tu shu guan bu kutubxona me me si esa bu chu tu shu gan singlim kutubxonaga bormaydi keyingisi tala yin hanma talayin hanma ya'ni u bankka keladimi tala in hanma ahamiyat bering bu yerda qiz bola haqida gap ketmoqda u bankka keladimi deb savol bermoqdamiz keyingisi ni shimi shi ho hojungua ni shimi shi ho hoy junguo ya'ni xitoyga qachon qaytasiz xitoyga qachon qaytasiz savol berilmoqda shimi shi ho bilan birgalikda ho'yni uyg'unlashtirib ni shimi shi ho hoyjungo xitoyga qachon qaytasiz ahamiyat bering qaytmoq bu ho'y qaytmayman bo'lsa bu ho'y bo'ladi tachi bu chi yovchi tay thi bu chi yochi u pochtaga boradimi yoki yo'qmi chini endi siz bilan savol formasida ko'rib chiqamiz chi bu chi ya'ni boradimi bormaydimi ni laybua usuan ni lay bulaytu shuguan ya'ni sen kutubxonaga kelasanmi yoki yo'qmi to'g'rimi kutubxonaga kelasizmi yoki yo'qmi lay bu lay deb tarjima qilyapmiz ya'ni ana shu lay va bu lay yordamida biz savolni hosil qilmoqdamiz nixuy buhuy losi nehuy buhuy los ya'ni a, siz rossiyaga qaytasizmi yoki yo'qmi ko'ryapsiza chu bu chi savolni hosil qildi lay bu lay ham savolni hosil qildi endi esa huy bu hey ham ya'ni qaytasizmi yoki yo'qmi deb savolni hosil qilmoqda azizlar bugungi ko'rgan fe'llarimiz yodingizda qolsin chunki bu xitoy tilida eng ko'p qo'llaniladigan fe'llar hisoblanadi chi lai, hu bu chi bu lai, bu ho inkor formalar. shundagina ya'ni bu fe'llarni yaxshilab o'zlashtirib olsangiz xitoy tilida gap tuzishingiz yanada osonroq amalga oshadi sizlar bilan doimgidek nigina ustozingiz bo'ldi keyingi darslarimizda ko'rishguncha omon bo'ling